Assalomu alaykum. Yangi O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasini amalga oshirish jarayonida to'plangan tajriba va jamoatchilik muhokamasi natijalari asosida ishlab chiqilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning o'tgan yil 11-sentyabrdagi O'zbekiston 2030 strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmonida unga shunday ta'rif berilgan. 5ta yo'nalish bo'yicha 100ta maqsad. Anglaganingizdek, yangi davr studiya ko'rsatuvining bugungi soni O'zbekiston 2030 strategiyasi va uning ahamiyati to'g'risida bo'ladi. Suhbatdoshim Taraqqiyot strategiyasi markazi ijrochi direktori Eldor Tulyakov, xush kelibsiz. Rahmat, assalomu alaykum. Dastlab strategiyaning o'ziga to'xtalishdan avval uni ishlab chiqish bo'yicha jarayon, o'ziga xos bir katta ish, g'oya va tashkiliy tahliliy o'rganish va shubhasiz bunda jamoatchilikning ishtiroki haqida suhbatlashsak, marhamat. Haqiqatda ushbu O'zbekiston 2030 strategiya hujjati mamlakatimizning rivojiga tamal toshi bo'lib xizmat qiladigan eng muhim strategiya hujjatlardan biri hisoblanadi, chunki mazkur hujjatda aynan O'zbekiston 2030-yilgacha albatta qolaversa bu 30dan keyingi jarayonga ham ta'sir ko'rsatadigan o'sha islohotlarni o'zida qamrab olganligi bilan va o'sha siz aytgandek 5ta yo'nalishdagi islohotlarni maqsadini, o'sha samaradorligini belgilab beradigan yo'nalishlarini aniq qilib ko'rsatib beradigan hujjat aynan O'zbekiston 2030 strategik hujjat hisoblanadi va ushbu O'zbekistonni strategiyasi boshqa islohotlarga, ya'ni boshqa yo'nalishdagi har bir islohotga aynan asos bo'lib xizmat qilishini ta'kidlash joiz. Shunday ekan, mazkur hujjatda albatta ishlab chiqishda mukammal yondashuv, chuqur tahlillar va eng e'tiborlisi xalqimizning fikri munosabati juda bir katta ahamiyat kasb etadi. Shu nuqtai nazardan mazkur hujjatni ishlab chiqish jarayonida albatta eng katta tamal toshini bu o'sha xalqimiz tomonidan turli idoralarda bo'layotgan uchrashuvlar, ularga yo'llanayotgan bilamiz hozir juda turli kanallar bor, davlatni mas'ullar bilan uchrashadigan prezidentdan tortib eng quyi bo'g'ingacha hozir doimiy ravishda ular qabul o'tkazyapti. Undan tashqari kanallar yana shundan iboratki elektron kanallar bor, prezident portali bor, bosh vazir, hukumatni o'sha boshqa a'zolariniki. Aynan mana shu portallarga kelib tushayotgan takliflar, masalalar, muammolarni ijobiy hal qilishga qaratilgan mana shu hujjat loyihasi ishlab chiqilganligini alohida ta'kidlashimiz lozim, chunki u yerda masalan bildirilgan takliflar, muammolar biz to'g'ri tushunishimiz kerakki, ba'zilari joyida hal qilinishi mumkin, ba'zilari 10 kunda, 15 kunda hal qilinishi mumkin, ba'zilariga esa albatta ko'proq vaqt talab qilinadi. Bu degani strategik yondashuv talab etiladi. Shu nuqtai nazardan aynan mana shunaqangi takliflar mana bu O'zbekiston 2030 strategiyasini ishlab chiqishda asos qilib olinganligini alohida ta'kidlashimiz lozim. Undan tashqari yana bir biz shuni ham eslatib o'tishimiz kerakki, o'tgan yili mana 2023-yilda mamlakatimizda ikkita muhim siyosiy jarayon bo'lib o'tdi. Bu biri o'sha yangi konstitutsiyani qabul qilganimiz va shu munosabat bilan tashkillashtirilgan umumxalq referendumini aytib o'tadigan bo'lsak, u yerda ham mana konstitutsiyamizda mamlakatimizga o'sha uzoq muddatga xizmat qiladigan, davlatimiz, jamiyatimiz manfaatiga xizmat qiladigan katta-katta maqsadlar aynan konstitutsiyada belgilab olinganligi bu o'sha davlat shu paytgacha o'zini oldiga qo'ygan maqsadlarni kerak bo'lsa qaytadan ko'rib chiqib, uni yanada chuqurroq, yanada qamrovini kengroq qilishi talab etdi. Shu bois ham yana shu jarayon ham albatta ta'sir qildi bu hujjatni qabul qilinishiga. Undan keyin biz ko'rdikki, prezident saylovi bo'ldi. Bu saylov jarayonida davlatimiz rahbari bevosita xalq bilan uchrashuvlar o'tkazdilar, joylarda xalq bilan maslahatlashuvlar o'tkazdilar. Aynan u jarayonda biz ko'rdikki, xalqimiz ham yana katta-katta shu takliflar bilan chiqishdi. U davlatni o'zini oldiga o'sha nimaga ko'proq e'tibor qaratishi lozimligi bo'yicha taklif, tashabbuslar bilan xalqimiz chiqdi. Qolaversa davlatimiz rahbari ham mana shu o'sha paytgacha bo'lgan islohotlardan, globallashuv jarayonidan, o'sha jahondagi tahdidlardan, geosiyosiy muhitlardan kelib chiqib ham xalqimizga yana nima qilinishi kerakligi bo'yicha o'sha ma'lumot berganliklari esimizda. Shu
jarayon ham albatta mana shu O'zbekiston 2030 strategiyasini ishlab chiqishda mana eng katta bir zamin yaratgan, g'oyalar yaratgan mana shu shu jarayonlar ekanligini biz ta'kidlashimiz lozim. Mana shularni inobatga olib turib, loyiha ishlab chiqildi. O'zbekiston 2030 strategiyasining loyihasi va bu loyihani o'zi mana ko'rib turibsiz, o'zi xalq ichidan chiqib kelyapti-da. Keyin uni yanada o'sha bir qolipga keltirgandan keyin yana muhokamasini tashkillashtirish ham mana zamon talabi. Hozir mana ko'rib turibmizki, bu odatiy hol, muhim strategik hujjatlarni, qonunlarni, konstitutsiyani albatta xalq chig'irig'idan, o'sha xalqqa muhokamasidan o'tkazilishi bu zamon talabi. Bunga xalqimiz ko'nikdi, o'rgandi, o'zini o'sha davlat organlari eshitayotganligini bilganligi bois ham albatta bu yaxshi tendensiya bo'lib qoldiki, aynan shuning uchun ham O'zbekiston 2030 strategik hujjat loyihasi ham xalq chig'iridan o'tkazildi, ya'ni jamoatchilik muhokamalari tashkillashtirildi. Bu jarayonda albatta o'sha joylardagi uchrashuvlar bo'ldi. Bizning hamkorlarimiz bu parlament a'zolari bo'ladimi, vazirlik idoralar bo'ladimi, eng e'tiborlisi mana ommaviy axborot vositalari bilan hamkorlikda, chunki ular orqali qamrovni kengaytirdik. Qanchadan qancha aholimizga o'sha qabul qilinishi rejalashtirilgan hujjatni mazmun-mohiyatini yetkazdik va ularni taklifini eshitishga ochiq ekanligimizni mana biz ko'rsatdik. Chunki xalqni o'ylantirayotgan, o'sha kerak bo'lsa tashvishga solayotgan, qani edi davlat mana shunga ko'proq e'tibor bersa edi degan bir vaziyatlar, savollar o'tayotganligini biz juda yaxshi bilamiz. Shu nuqtai nazardan mana biz mana shu muhokamalar jarayonida ko'rdikki, xalq yanada faollik bildirdi. Mazkur hujjatda mana bu sohalarga e'tibor qaratish lozimligi bo'yicha takliflar kelib tushdi va biz uni umumlashtirgan, tahlil qilgan holda ekspertlar bilan muhokama qildik. Qanchalik bu masala deylik dolzarb ekanligini yana qo'shimcha ravishda kerak bo'lsa isbotlashga harakat qilib, undan keyin mana shu hujjatni ishlab chiquvchi ishchi guruhga taqdim etganligimizni biz buni eslaymiz va e'tiborlisi bu hujjatda qaysi takliflar inobatga olinganligi bo'yicha ishchi guruh tomonidan, mana davlat rahbari tomonidan ham aholimizga ma'lumotlar berildi. Ya'ni qanchalik xalqimizning fikrlari qimmatli ekanligiga alohida to'xtalib o'tildi. Va shu bois ham mana tavsiya qilindiki, mana shu faollik ko'rsatgan, taklif bildirgan, ayniqsa ularni o'tgan takliflari uchun minnatdorchilik bildirish masalasi ham qo'yildi. Shu bois ham Taraqqiyot strategiyasi markazi albatta mana shu jarayonda faollik ko'rsatgan aholimizga ham o'sha tashakkurnomalar bildirilganligi, ular bilan suhbat qilinib, ommaviy axborot vositalari orqali ko'rsatilganligini. Bu ijobiy holki, chunki boshqalar ularni ko'rib turib, mana befarq bo'lmay, shunday islohotlar bo'layotgan ekan, ularni eshitishyapti, men ham mana shu taklifni beray degan masalada biz aholimizni ko'proq bir faolligini oshirishga harakat qildik. O'ylaymizki, mana O'zbekiston 2030 strategiyasini bu yilgi mana amalga oshirish dasturini, loyihasini jamoatchilik muhokamasiga qo'yganda o'sha boya qilgan harakatlarimizni samarasini biz ko'ramiz. Ko'proq yanada odam o'sha takliflar bilan qatnashadigan umiddamiz. To'g'ri. Hozir mana sizni bir xronologik ketma-ketlikda aytib o'tgan ma'lumotlaringizdan kelib chiqib aytish mumkinki, bir o'ziga xos yondashuv bo'lgan. Shubhasiz davlat rahbarini shaxsan tashabbusi va albatta ishtiroki bilan. Bu yerda xalqning ishtirok etgani, jamoatchilikning eshituvi, nazorati yoki ularni bevosita bir fikr bildirishlari, tashabbus va taklif ko'rsatishlari, so'ng ularni rag'batlantirish, minnatdorlik bildirish bu hammasi unikal bir rejadek. Ya'ni mana shu O'zbekistonni taraqqiyoti uchun xalqni bevosita ishtirokini ta'minlash uchun qilingan bir xayrli ishga o'xshaydi. Yana bir jihatga to'xtalmoqchiman. O'zbekiston so'nggi yillarda o'ziga katta dasturlarni oldiga qo'yib, mana shu dasturlar bo'yicha ildam qadam tashlayapti. Dastlab harakatlar strategiyasi bo'ldi, keyin mana 22-26 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonni taraqqiyot strategiyasi, O'zbekiston 2030 strategiyasi. Endi savol tug'iladi juda ko'pchilikda.
Çünkü 2022 yılda yok, 26 yıl geçe mülcelengen yangi Uzbekistan'ın taraqqiyot strategiyası bor idi. Lekin Uzbekistan 2030 strategiyası amalga oshirilishi, onu yo'lga qo'yish uchun nima turtki berdi? Yoki avvalgi strategiyada belgilanmagan jihatlar bormidi bunda? Asosiy farqlar va o'xshash jihatlarga to'xtalsak. To'g'ri aytasiz, albatta bu haqli savol tug'iladi. Biz mana xalq bilan suhbatlashgan jarayonimizda ham ular mana shu masalani ko'tarishyapti. Shu savolni mana yaxshi beryapsizki, ko'proq mana teletomoshabinlar ko'rsa, ayniqsa ular javob topadigan umiddamiz. Avvalo o'sha siz aytgan 2022-26 yillarga mo'ljallangan taraqqiyot strategiyasi hozir amalda va biz jamoatchilik nazorati yuritadigan tashkilot sifatida ikkita hujjatda jamoatchilik nazoratini o'tkazyapmiz. 22-26 yillarga mo'ljallangan taraqqiyot strategiyasi hamda mana O'zbekiston 2030 strategiyasini sentyabr oyidan biz jamoatchilik nazoratini olib boryapmiz. Xuddi shunday nazorat qiluvchi organlar, ya'ni o'sha hukumat, undan tashqari mana hisob palatasi yoki bo'lmasam parlament ham mana shu ikkita hujjatni nazoratini ta'minlab boryapti. Ya'ni hukumatni bu bo'yicha hisobotini doimiy ravishda eshitib borayotganligini aytib o'tmoqchiman. Kelasi ham amalda. Endi nimaga aynan mana shu hujjat bo'yicha, ya'ni yana O'zbekiston 2030 strategiyasi qabul qilinganligi bo'yi yuqorida aytdim, ikkita muhim siyosiy jarayon bo'ldi. Yanada o'sha bu referendum hamda prezident saylovida yangi takliflar, tashabbuslar ilgari surildi. Bu tashabbuslar, bu g'oyalarni amalga oshirish uchun albatta yanada o'sha kengroq olish kerakligi islohotlarni, yanada bir chuqurroq yo'nalish sifatida belgilash kerakligi ham mana ko'rindi va shuning uchun ham O'zbekiston 2030 strategiyasi mana shu muhim siyosiy jarayonlarni qamrab olgan holda qabul qilinganligini ta'kidlashimiz joiz. Va shu o'rinda o'sha 26 yillarga mo'ljallangan boyiga taraqqiyot strategiyasidagi g'oyalar 2030 yilgi strategiyaga ham singdirilganligini ko'rishimiz mumkin. Bitta misol, mana 26 yilgacha hukumat kambag'allikni 2 barobarga qisqartirishni maqsad qilgandi. Shu narsa mana 2030 yilgi strategiyada borki, 26 yilgacha strategiyada mana ko'rsatilgan kambag'allikni 2 barobarga qisqartirib, undan keyin bu yo'nalishga o'sha yanada chuqurroq yondashib, bu bo'yicha ya'ni ishlarni davom ettirish masalasi belgilab qo'yilgan. Xuddi shunaqa boshqa bandlar bo'yicha ham, ya'ni o'sha taraqqiyot strategiyasida belgilangan maqsadlar bu hujjatga 26 yilgacha singdirilgan va undan keyingi istiqboldagi masalalar bu mana O'zbekiston 2030 strategiyasida o'zini aksini topganligini ko'rishimiz mumkin va yana bir bor aytaman, ikkita hujjat ham amalda, ikkalasi ham o'sha ijrosini nazorat qilish tashkillashtirilgan. Tushunarli. Demak, aniq bo'lyaptiki, aynan 2023 yılda o'tkazilgan ikkita siyosiy muhim tadbir va u yerda xalqning bevosita ishtiroki, xalqning taklif va tashabbuslari mana shu 2030 strategiyasiga kiritilgan, inobatga olingan va mana shu ishlarni jadal davom ettirish reja qilingan. Endi bevosita O'zbekiston 2030 strategiyasini o'ziga to'xtaladigan bo'lsak, so'z boshida aytib o'tdim, 5 ta yo'nalish, 100 ta maqsad. Bu raqamlar albatta katta bir strategiyani bir dasturga, bir ketma-ketlikka solib olish uchun belgilangandek, ammo shu bilan birga uning ichida bir necha minglab, bir necha 10 minglab kerak bo'lsa masalalar hal qilinishi belgilangan, to'g'rimi? Bevosita mana shu yo'nalishlar, g'oyalar haqida suhbatlashsak, marhamat. To'g'ri aytasiz, mana biz O'zbekiston 2030 strategiyasiga bag'ishlangan mana shunaqangi infografik to'plamni chiqardik va imkon darajasida tarqatishga ham harakat qildik, lekin taraqqiyot strategiyasi markazining saytida va Telegram kanalida bu kitobni elektron shakli joylashtirilgan. Biz hozircha bu hujjatni mana o'zbek, ingliz va rus tillarida tayyorladik, lekin keyinchalik hamkorlarimiz bilan mazkur hujjatni boshqa chet el tillariga tarjima qilishni mana biz boshlab qo'yganmiz va diplomatik kanallar orqali o'sha xorijdagi bizani elchixonalarimiz orqali xorijiy auditoriyaga uni yetkazishga biz harakat qilamiz. Endi albatta bu hujjat siz aytgandek 100 ta maqsadni ko'zlagan, 5 ta asosiy yo'nalishi bu
birinchi eng katta yo'nalishi bu ijtimoiy sohani qamrab olgan yo'nalish hisoblanadi. Chunki agar mana shu nomiga ham yo'nalishi nomiga ham e'tibor qaratadigan bo'lsak, har bir insonga o'z salohiyatini ro'yobga chiqarish uchun munosib sharoitlarni yaratish. Bu aynan davlatimiz rahbari ilgari suradigan inson qadri tamoyilini amaliyotda mana shu hujjat orqali ta'minlashga harakat qilinganligini ko'rishimiz mumkin va bu hujjatni ijrosi boyiga shu inson qadri tamoyilini to'liq joriy qilinishini ta'minlaydi. Avvalo sog'liqni saqlash tizimi, ta'lim tizimi, ijtimoiy himoya tizimi masalalari mana shu birinchi yo'nalishda o'zini aksini topganligini ko'rishimiz mumkin. Va bu jarayonda mana e'tibor qaratadigan bo'lsak, avvalo yoshlar kanalining auditoriyasidan kelib chiqib ta'kidlash joizki, ko'p e'tibor shu aynan mana shu yoshlarga alohida e'tibor berilganligi, masalan, oliy ta'lim bilan qamrov tizimini 50% ga olib chiqish O'zbekiston 2030 strategiyasida ko'rsatilgan, ya'ni har ikkidan bir kishi oliy ta'limda o'qish imkoniyati yaratilishi mana shu strategik hujjatda o'zini aksini topgan va bu agar avvalgi va hozirgi islohotlarga qaraydigan bo'lsak, 2016 yilgi o'sha 9%lik qamrov va hozirga kelib 38-40%lik qamrovga erishganimizdan kelib chiqib, albatta 50%lik qamrovni amalga oshirish o'ylaymanki, yaxshi niyat bu amalga oshirish ehtimoli juda katta. Chunki shunga qarab mana sa'y-harakatlar amalga oshirilyapti. Ham mahalliy darajadagi oliy ta'lim muassasalari hamda xalqaro darajadagi oliy ta'lim muassasalarini mana biz ko'ryapmiz, O'zbekistonda o'zlarining faoliyatini boshlashyapti. Undan tashqari o'sha xalqaro zamonaviy standartlarni O'zbekistonga olib kelish nuqtai nazaridan biz mana ko'rishimiz mumkinki, top 500 ga kiradigan oliy ta'lim muassasalarini o'sha filiallarini, dasturlarini va o'sha ayniqsa 2 diplomli tizimini 50 ta mana shunday tizimni joriy qilish maqsad qilinganligini ko'rishimiz mumkin. Bu ham o'sha zamonaviy ta'limni O'zbekistonga olib kelishga qaratilgan sa'y-harakatlar sifatida aytish joiz. Undan tashqari mana 10 ta oliy ta'lim muassasamizni top 1000 talikka kiritilishi bo'yicha sa'y-harakatlar amalga oshirilishi ham bu sifat darajasini oshishiga ta'sir qiladi. Chunki biz ko'rib turibmizki, raqobat ortgan sari o'sha abituriyentlarimiz eng bir nufuzga, sifatli ta'lim dasturiga ega bo'lgan oliygohlarni tanlash imkoniyati ham kengayadi, istiqboli bor va mana shunday oliy ta'lim muassasasini tanlash imkoniyati yaratiladi. Bu jarayonda o'sha yoshlarimizni zamonaviy kasb-hunarga o'qitish, zamonaviy mashg'ulotlar bilan qamrovini oshirish uchun kreativ parklar har bir hududda tashkillashtirib, bu jarayonga 40 ming nafar yoshlarni mana shu kreativ parklarga jalb qilinishi rejalashtirilganligini yoki bo'lmasam o'sha maktab bitiruvchilarini kamida o'sha 2 ta xorijiy til, 1 ta kasb hunarga o'qitish maqsad qilinganligini ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari har yili o'sha 500 nafar iste'dodli yoshlarni o'sha xorijiy oliy ta'lim muassasalarida o'qitish maqsad qilinganligini ham alohida ta'kidlashimiz lozim. Bu ham o'sha albatta yoshlarga beriladigan o'sha e'tibor mana shu strategik hujjatda o'zini aksini topganligi. Bundan bunaqangi misollar ko'p. O'sha IT sohasidagi mana 300 ming nafar yoshlarni ish bilan ta'minlash bo'ladimi yoki bu bo'yicha o'sha yoshlarni ayniqsa shu yoshlarni ishsizlik darajasini 14%dan 11%ga olib tushish bo'ladimi? Mana shu masalalar alohida strategiyada o'zini aksini topganligini biz yana bir bor ta'kidlab o'tmoqchi edim. Undan tashqari albatta o'sha yoshlarimizni sportga bo'lgan ishtiyoqini oshirish, sportga ommaviy ravishda jalb qilish masalalari, kitobxonlik masalalariga alohida urg'u berilib, o'sha yoshlarda mana shu kitobxonlikka bo'lgan ishtiyoqni oshirishga qaratilgan amaliy sa'y-harakatlar mana shu O'zbekiston 2030 strategiyasida o'zini aksini topganligini ko'rishimiz mumkin. Sog'liqni saqlash tizimiga agar misol keltiradigan bo'lsak, 70% aholi murojaatlarini joylarda hal qilish bu hujjatda maqsad qilib belgilangan. 70% murojaatlari deganda
Aholimiz ko'proq mana viloyat markazlariga yoki respublika markaziga nimaga ko'proq murojaat qiladi? Chunki bu yerda boygidek o'sha zamonaviy texnologiyalar bor va mutaxassislar borligini biz tan olib aytishimiz kerak. Strategiyadagi bu maqsad albatta kompleks yondashuvni talab qiladi. Chunki 70% ga olib chiqish uchun boyiga cheka-cheka hududlarimizga ham zamonaviy texnologiya borish kerak va kadrlar borish kerak. Bu degani iqtisodiyotimiz yaxshi bo'lish kerak deganiki, davlat mana shu zamonaviy texnologiyani olish imkoniyati, qobiliyati bo'lish kerak. Bu degani o'sha ikkinchi yo'nalishdagi iqtisodiyot tizimi ham albatta bajarilish kerak degani va shu o'rinda albatta siz aytgandek har bir yo'nalish bir-biriga bog'liq muvaffaqiyatli bajarilishi. Bunga yana bitta misol o'rtacha umr ko'rish o'sha yoshini 78 ga olib chiqish maqsad qilingan mana birinchi yo'nalishda. Bu ham boygidek bog'liqki 78 yoshga kirish uchun odam eng avvalo toza havodan nafas olishi kerak. Bu uchinchi yo'nalishda atrof muhit masalasi. U odamga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatilishi kerak. Bu birinchi yo'nalishda. Bu odam masalan albatta shu sport bilan shug'ullanish kerakligi, umuman hayot turmush darajasi yaxshi bo'lishi kerakligi boyagi islohotlarimizga bog'liq. Chunki qachon iqtisodiyot rivojlanadi, qachonki investitsiya bo'lsa, qachonki O'zbekistonning imiji xalqaro maydonda yaxshi bo'ladigan bo'lsa, ijobiy bo'ladigan bo'lsa, u davlatga ishonch ortadi, u davlatga shuning uchun ham investor kiradi. Shuning uchun har bir yo'nalish bir-biri bilan bog'liq ekanligini ko'rishimiz mumkin. Va masalan ikkinchi yo'nalishda boya aytganimizdek 250 milliard dollarlik investitsiya kiritilishi maqsad qilinyapti. 30 yilgacha 110 milliardi buni xorijiy investorlar bo'lishini biz mana strategiyada belgilanganligini ko'rishimiz mumkin maqsad sifatida. Lekin bu ham oson ish emas, chunki davlatga pul olib kirish, ayniqsa o'zga davlatga pul olib kirish uchun o'sha davlat haqida ijobiy tasavvurga ega bo'lish kerak bu investorlar, ishonish kerak. O'sha davlatda davlat organlari samarali ishlayotganligi, o'sha davlatda qonun ta'minlanganligini ishonsagina mana shu boyiga aytganimizdek 110 milliard dollar undan kerak bo'lsa ko'proq mablag'i tikishga tayyor bo'lishi biz alohida ta'kidlashimiz lozim. Undan tashqari biz hozirgi jamiyatimizda asosiy masalalardan biri bilamiz, energetika sohasini isloh qilish juda dolzarb masala turibdi. Shuning uchun ham mana strategiyada belgilangan ayniqsa o'sha qayta tiklanuvchi energiya manbalarini ko'paytirish yaqinda ham mana prezidentimiz aytib o'tdilarki, bu ko'rsatkichni biz 2030 yilga qadar 27 gigavatga yetkazish masalasi qo'yilayotganligi bu iqtisodiyot albatta iqtisodiyotimizda umuman davlatni ehtiyojida o'sha qayta tiklanuvchi energiya manbalarini o'sha 40%gacha olib chiqish maqsad qilinganligi bu juda katta reja ekanligini biz alohida ta'kidlashimiz lozim. Uchinchi yo'nalish suv resurslarini tejash va atrof muhitni himoya qilishga qaratilgan uchinchi yo'nalish. Boshqa strategiyalarimizda avvalgilarida bitta yo'nalishi ichida bo'lgan. Bu strategiyada bitta alohida ustuvor yo'nalish sifatida belgilanganligi qanchalik bu masala dolzarbligini ko'rsatyapti. Ya'ni ekologiya, atrof muhit masalalari, suv masalalari butun dunyoda ahamiyatga ega, bizni mintaqada esa ikki baravariga ahamiyatga ega, chunki iqlim o'zgarishi bizni mintaqada ikki karra tez bo'lyapti. Bu birinchidan, ikkinchidan iqlim o'zgarishi natijasida suv tanqisligi bizni mintaqada ko'proq sezilishi boshlaganligini va avvallari bu masalani masalan havo ifloslanishi iqlim bo'yicha gapirganingizda to'g'risi hamma ham tushunmasdi. Lekin hozir mana ko'rib turibmizki, o'zini mana kundalik hayotida aholimiz o'sha iqlimni kuzatib borishi qanchalik changlar ko'payyapti, kamayapti yoki mana ochiqlik siyosati natijasida Toshkent havosini qanchalik ifloslanishi kerak bo'lsa, har kuni bu bo'yicha ma'lumot berib borilyapti ommaviy axborot vositalarida va bu umid qilamizki, aholimizga
Mana shu uchinchi maqsadda, chunki iqlim o'zgarishini normallashtirish bu bitta, ikkita, o'nta tashkilotda ish emas, birdamlikda qilishimiz kerak bo'lgan masala. 4-chi yo'nalishda ko'proq bu huquqiy davlat qurishga alohida urg'u berilgan, qonuniylikni ta'minlash va davlat organlarini o'sha tizimini isloq qilish. Bu degani avvalo o'sha davlat organlari ko'rsatayotgan xizmatlarni birinchidan sifatini oshirish, ikkinchidan ularni xalqqa yaqinligini ta'minlash. Bu degani o'sha eng quyi bo'g'inda yig'ilib qolgan vakolatlarni hozir ko'rib turibmiz, shunaqa tendensiya bo'ldi, pastga berilyapti. Buni yana davom ettirish. Shu tepada to'planib qolgan vakolatlarni o'sha eng quyi bo'g'inlarga tushirish va aholimizning masalan muammosini joyida hal qilishga intilish bu strategiyada o'zini mana aksini topganligini biz ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bitta odam masalasini hal qilaman desa, o'sha tuman markazi, viloyat markazi yoki respublika markaziga emas, o'sha mahallasini o'zida hal qilishiga davlat rahbari topshiriq berganlarki, mahallasini o'zida hal qilsin. Shuning uchun ham biz ko'rib turibmiz, mana so'nggi paytlarda mahalla institutini takomillashtirilyapti. Mahallaga tegishli mutaxassislar shtati joriy qilinyapti. Mahallaga o'sha o'zini byudjeti berilyapti. Mahallani vakolatlari kengayib, o'sha aholiga bu ham o'sha qulaylik yaratish maqsadida qilinyapti. Shu nuqtai nazardan vakolatlarni aniq belgilash, hokimlarning vakolati qanday, deputatlarni vakolati qanday degan masalalarni aniq belgilab qo'yish masalasi ham 4-chi yo'nalishda o'zini aksini topayotganligini ko'rishimiz mumkin. Sud tizimini yanada mustaqilligini ta'minlash, odil sudlov tizimini o'sha amaliyotga to'liq joriy qilish masalalariga, sud organlari va davlat organlarining boshqa hujjatlarini ijro qilishdagi samaradorlikka qaratilgan choralar albatta mana shu O'zbekiston 2030 strategiyasini 4-chi yo'nalishda aks etayotganligini ko'rishimiz mumkin. 5-chi yo'nalish bu tashqi siyosat va xavfsizlik masalalariga qaratilgan yo'nalish hisoblanadi va bu yo'nalishda avvalo o'sha shu paytgacha O'zbekiston yuritgan tashqi siyosatidagi faollik, ochiqlik masalalarini yanada kuchliroq tarzda davom ettirish, faolroq bo'lish masalalari o'zida mana ko'rsatilgan va bu degani avvalo o'sha Markaziy Osiyo, Yevropa mamlakatlari, Osiyo Tinch okeani mamlakatlari, Amerika mamlakati umuman olganda ko'p vektorli tashqi siyosatni yuritish va O'zbekiston bilan qaysi boshqa dunyoni har qanday chetida turgan davlat ikki tomonlama o'zaro manfaatli aloqaga kirishmoqchi bo'lsa, aynan mana shu mamlakat bilan aloqani yanada davom ettirish masalasi bu strategiyada ko'zlanayotganligini, ya'ni hech qanday chegara yo'q. Kim O'zbekiston bilan o'zaro manfaatli aloqa qilmoqchi bo'lsa, mana shu hujjatda shunday aytilganki, biz tayyormiz hamkorlikka. Endi nafaqat mana shu ko'rsatuvning asosiy savolini beraman, balki yurtdoshlarimizni, teletomoshabinlarni dilidagi asosiy savolni ham beraman. Hujjat hujjatligicha qolmasligi uchun u ijro etilishi kerak, ijro esa doim nazorat qilinishi kerak. O'zbekiston 2030 strategiyasi katta, 100 ta maqsadni, lekin minglab masalalarni hal qilish kerak bo'lgan hujjat, strategik hujjat deya ta'rif beryapsiz va mana shu hujjat ijrosini qachon odamlar, xalq o'zida sezadi? Ishlar boshlanganmi yoki 2030 gacha kutiladimi? Jarayon qanday ketyapti? Albatta bu hujjat ijrosi boshlangan sentyabr oyidayoq va ijro tizimini nazorat qilish masalan tizimlari bor. Hozir elektron tartibda yuritiladigan, aynan u yerda qat'iy nazorat o'rnatilgan. Bu degani har bir belgilangan muddat bajarilishi sifati doimiy ravishda nazoratda va e'tibor beradigan bo'lsak, prezident farmoni bilan qabul qilingan O'zbekiston 2030 strategiyasini o'sha farmonni o'zida nazorat qilish mexanizmi belgilab qo'yilgan. Birinchidan respublika komissiyasi tuzilgan. Bu komissiyaga bosh vazir boshchilik qiladilar va respublikamizdagi boshqa o'sha eng yuqori ijro hokimiyatini vakillari respublika komissiyasiga biriktirilgan va ular doimiy ravishda strategiyani ijro qilinishini nazorat qiladi, muvofiqlashtiradi va navbatdagi yillarga mo'ljallangan davlat dasturlarini ishlab chiqadi. Shu narsa belgilangan. Endi yana prezident tomonidan tavsiya qilinganki, mazkur farmonda bu hujjatda hamma hududlarimiz o'ziga xos, biz bilamiz, buni mana hozirda
hududiy kerak bo'lsa mana mahallama mahalla yondashuv talab qilinayotganligini ko'rishimiz mumkin. Har bir hudud o'ziga xos. Shuning uchun ham mana davlat rahbari mahalliy kengashlar O'zbekiston kimotti strategiyasini o'zlarini hududlari kesimida qay darajada bajarilyapti, bajarilmayotganligini umuman holatini har chorakda bir nazorat qilish masalasini mana qo'yibdilar o'zlarining farmonlarida. Bu ham o'sha joylardagi parlament a'zolaridan mazkur masalaga yondashuvlarini talab qiladi. Yana bir ijro mexanizmi bu bosh vazirning o'rinbosarlari har oyda o'zini yo'nalishi bo'yicha, masalan, investitsiya bo'yicha, ijtimoiy soha bo'yicha, makroiqtisodiy yo'nalish bo'yicha deylik, ular o'zlarini yo'nalishi bo'yicha har oyda strategiyani bajarilishi bo'yicha yig'ilish qilib, bu bo'yicha o'sha tegishli xulosalar, qarorlar qabul qilinishi masalasi farmonda belgilangan. Undan tashqari e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu O'zbekiston 2030 strategiya hujjati endi albatta ochiq holda qabul qilindi. Bu juda muhim masala, chunki avvalo bizning xalqimiz davlat o'zini oldiga nima maqsad qo'yibdi va bu maqsadga erishib borish bo'yicha nazorati qay darajada bajarilyapti? Chunki biz ko'rib turibmizki, ko'plab mas'ullarimiz aholiga axborot, hisobot berib boryapti umuman olganda va nima haqida gapirayotganligini tushunish uchun ham mana ularni oldida asosiy hujjat bor, shundan kelib chiqib savolini ham beradi, masalasini ham ko'taradi xalqimiz. Va bu ichki tizim bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, tashqi maydonda ham O'zbekiston o'zini siyosatini ochiq ekanligini, o'zini oldiga qanday maqsadlar qo'yayotganligini ochiqchasiga qo'yyapti. Bu degani tashqi o'sha hamkorlarimiz, davlatlar bo'ladimi yoki investorlar bo'ladimi xorijiy, ular ham O'zbekistonni istiqboli qanday ekanligini, chunki ularga uzoq muddatli strategiyalar juda muhim. Ular o'zini biznes planlarini ko'rib chiqish jarayonida O'zbekistonda ertaga keskin o'zgarish qay tomonga bo'ladi? Ijobiy tomongami yoki salbiy tomongami degan xulosani ular oldindan bilish kerak. Shunga qarab ular o'sha O'zbekistonga tikkan pulini yoki rivojlantiradi yoki olib chiqib ketishga harakat qiladi. Shuning uchun ham mana bu juda katta signal, aniq bir maqsad berilayotganligi O'zbekiston bundan keyin rivojlanadi. O'zbekistonning bundan keyingi istiqboldagi vazifalari mana shu asosiy maqsadli ko'rsatkichlari mana shu deb turib, mana O'zbekiston 2030 strategiyasida aniq belgilanyapti va bu o'sha O'zbekistonni xalqaro maydonda ishonchli hamkor yani sifatida, chunki ochiq aytishimiz kerakki, yopiqlik mavhumlikni kelib chiqaradi. Mavhumlik bo'lgandan keyin shubha bo'ladida, o'sha davlatga nisbatan, u yerdagi jarayonlarga nisbatan har xil xayollar ko'payib ketadi. Shuning uchun ham mana juda bir yaxshi sa'y-harakatki, ochiqchasiga O'zbekiston 2030 strategiyasida maqsadlar belgilanyapti. Boyga nazorat uchun o'rnatilgan taraqqiyot strategiyasi markazi tomonidan yuritiladigan o'sha bu strategiyani nazorat qiluvchi platforma tashkillashtirildi. O'zbekiston 2030.uz degan. Biz mana shu platforma orqali har oyda kamida 1-2 marta yangilab boramiz, chunki barcha vazirlik idoralar bizga ma'lumot beradi, biz uni yangilab boramizki, qay darajada bu strategik hujjat bajarilyapti yoki bajarilmayapti. Va shunday imkoniyat yaratilganki, mana savolingizda aytdingiz, xalq masalasida xalqimiz bu hujjatni ijrosini o'zida his qilishni boshladimi yo'qmi, natijasini ko'ryaptimi yo'qmi? O'zi aytishi mumkin, bu bizani platforma orqali O'zbekiston 2030 saytiga yoki taraqqiyot strategiyasi markazining saytiga kirsa ham havola bor. Har bir bandi bo'yicha o'sha matn yozishi mumkin, video, foto yuklashi mumkin yoki bo'lmasa mana like degan tugmachamiz bor, ana uni qo'yishi mumkinki, biz bilib olamiz qaysi sohada deylik aholi mamnun, qaysi sohada mamnun emas. Va biz buni shu takliflarni umumlashtirgan holda yuqorida aytgan respublika komissiyasiga doimiy ravishda kiritib boramiz. Ular o'sha qaror qabul qilayotganda, rejalashtirilayotganda buni inobatga olishliklari uchun. Va shu fursatdan foydalanib aytmoqchimanki, O'zbekistonni islohotiga hissa qo'shaman degan yonib turgan bir taklifi bo'ladigan bo'lsa, uni har qayerda bildirishi mumkin, lekin tizimli ravishda taraqqiyot strategiyasi markazi mana shu platformasiga bildirilsa, bu tizimli o'sha boyigidek ishchi guruh respublika komissiyasiga ketadi. Aynan shu bo'yicha shug'ullanadigan
mutaxassislarga ketishini men aytib o'tmoqchi edim va o'ylaymizki, bu imkoniyatdan xalqimiz to'g'ri foydalanadi, samarali foydalanadi. Aynan o'sha 2030-yilga kelib turibmiz. Ungacha o'zini taklifini bildirib borib, o'sha boyigidek tegishli siyosatchilarimizning mas'uliyatini oshirishga mana shunda biz ta'sir qilishni maqsad qilganmiz. Shuning uchun bu jarayonda faol bo'lishlarini tilab qolaman. Teletomoshabinlarimiz, tinglaganingizdek, guvohi bo'lganingizdek, sizda mana shu imkon bor, O'zbekistonni taraqqiyoti uchun hissa qo'shish imkoniyati. Bu ko'chaga chiqib yoki bir yerda daraxt ekish yoki bir yerga g'isht quyish emas, balki sizni oddiygina telefoningiz, smartfoningiz orqali ham hissa qo'shish imkoniyati, ya'ni munosabat bildirish. Qachonki xalqdan munosabat bo'lsa, mutasaddilarda savollarga javoblar topiladi. Umid qilamizki, O'zbekiston 2030 strategiyasidek katta bir dasturimiz oldimizda bor ekan, O'zbekistonning taraqqiyoti va istiqboli faqat yaxshilikka, faqat xalqni, yurtdoshlarimizni farovonligiga xizmat qiladi. Qadrli muxlislar, bugungi suhbatdoshim Taraqqiyot strategiyasi markazi ijrochi direktori Eldor Tulyakov bo'ldilar. Sizga katta rahmat aytaman. Ma'lumotlar uchun tashakkur va suhbat uchun rahmat aytaman. Rahmat sizlarga. Rahmat. Muhtaram muxlislar, Yoshlar telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Bizni kuzatib boring, uzoqlashmang.